Men do'ppini yomonlaganim yo'q a? To'g'rimi? Do'ppini tagida iflosni yomonlayapman man. Hijobni ichidagi fohishani yomonlayapman man. Hijobga burkanib olib fohishalik qilib yurgan ifloslar. Soqolni tagida kim degan savol bor mana hozir. Oddiy qilib tushuntiraman. Mana упаковка, чёткий man. Qimmat ham emas, arzon ham emas, qand mana shu. Mana упаковка. Ichida axlat bo'lishi mumkin. Bu упаковка libosimiz bizni. Lekin ichida kim? Marazmi, g'arazmi, iflosmi uni ichida? Lekin ichida avliyomi? Hijobni ichida fohishami, solihami? Soqolni tagida hayvonmi? Shu muhim. Ichida g'arazi bor, marazi bor, ichi balchiq, rus tilida гнида deydi, yiring, kibrli, yolg'onchi, козёл, chaqimchi, qitmir, birovlarni yutuqlarini ko'rolmaydigan shuni odam bu eng iflos odam bo'ladi. Kim bo'lsa, masjidda muazzin bo'lsa.